Assalomu alaykum, akalar. Auditoriyamiz kundan kunga kattalashib boryapti. Avvalambor sizlarga katta rahmat, подписка bo'lib, от души максимальный поддержка qilganlaring uchun. Bugun sizlarga mana ta'minoti 130 texnikani yana to'g'ib qo'ydim. Texnikamiz yillari 2006, yili eski bo'lishiga qaramay, lekin texnikamiz bir qo'l haydalgan, toza hamma joyi, родной. Ramalarni ham ko'rib turibsizlar, hech qanaqa yoriq porig'i yo'q. Shu bitta salomat o'zida ozgina пятно si bor ekan, lekin qarasa, чёткий texnika ekan. Akamiz buni sotaman deydi, pul zarur deydi. 170 million deyapti. Texnikamizni kamlari bor ekan. Motorlarida umuman расход yo'q. Antiversda turibdi, Javlonbek aka, sotishimiz kerak deydi. Qiziqqanlar bo'lsa, nomer qo'yib qo'yaman, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Qoraqalpog'iston, Ellikqal'ada joylashgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.